Rossiyada o'zbeklardan batalyon tuzmoqchi bo'lganlarni qat'iy ogohlantirdi. Assalomu alaykum. Sizlar bilan kun yangiliklari. Muhim bo'lgan xabarlarni birinchi bo'lib bilishni xohlasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Biz boshladik. Rossiyada o'zbeklardan batalyon tuzmoqchi bo'lganlarni qat'iy ogohlantirdi. Avvalroq Rossiyaning Perm shahridagi o'zbek diasporasi rahbari vatandoshlarini rasmiy Moskvaga yordam berish uchun Ukrainadagi urushga jab qilgani haqida xabar bergandik. Ushbu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasining Rossiya Federatsiyasidagi elchixonasi munosabat bildirdi. Vatandoshlarni xorijiy davlatlar hududida ko'ngilli batalyon tuzish yoki harbiy harakatlarda ishtirok etishdan ogohlantirgan hamda bu harakatlar uchun jinoiy javobgarlik belgilanganini eslatib o'tgan. Diplomatik vakolatxona ma'lum qiladiki, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 154-moddasi yo'llanishga ko'ra xorijiy davlat hududidagi qurolli mojarolarda yoki harbiy harakatlarda qonunga xilof ravishda qatnashish jinoyat hisoblanadi. Ushbu harakatlarni sodir etganlik uchun javobgarlik 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilishni nazarda tutadi. Elchixona O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining yuqoridagi moddasida nazarda tutilgan qonunga xilof harakatlarni sodir etganligi to'g'risida xolis ma'lumotlar mavjud bo'lgan barcha shaxslar istisnosiz jinoiy javobgarlikka tortilishi haqida O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining ogohlantiradi, deyiladi xabarda. Shuningdek, elchixona O'zbekiston fuqarolarini da'vatlarga bermaslik va ehtiyotkor bo'lishga chaqirgan.